bismillahi rohmanir rohim alhamdulillahi robbil alamin vabiz siz azizlar bilan imom sobuniyningf tafosir kitoblaridan alloh taoloning oyat uh, karimalarini tafsirlarini ko'rayotgan edik bugungi mavzuyimiz uh, qurash uh, surasi u uh, sura makki sura bo'lib to'rt oyatdan iboratdir

qishda yamanga safar qilishar edi va rehlatun yozda esa shomga shom tomon salqinroq bo'lganligi uchun yozda shomga safar qilishar edi min ajlijra tijara, tijorat yuzasidan ya'ni makka shahri o'zini joylashuviga ko'ra judayam havo issiq bo'lgan ekinlar unib o'smaydigan bir joy bo'lgan bunaqa joylarda o'zi aslida tirikchilik juda yam og'ir bo'ladi hayot og'ir bo'ladi kambag'allik faqirlik muhtojlik ko'p bo'ladi lekin alloh taolo ularga ul yer osti o'sha paytdagi va yer Ye usti ne'matlaridan qisganligi uchun boshqa bir ne'matni ato qildi ya'ni tijorat uchun qishda yamanga yozda esa shomga borishdi qanaqa tijorat bundan nima foyda bo'ladi deyilsa masalan yamandan olib kelgan mahsulotlarni kabai musharrafi makkada bo'lganligi uchun butun hojilar yig'ilar edida islomdan oldin ham haj marosimlari bo'lgan o'shalarga sotilgan va ular olib kelgan narsani ham olinib turib boshqalarga sotilgan qisqasi tijorat markazi bo'lib qolgan makka mana shunaqangi alloh taolo bunga shunaqa xususiyat berganligi uchun juda judayam farovon to'q boy yashashgan bundan boshqa judayam ko'p bandalarga alloh taolo turli xil ne'matlar bergan endi bu makka ahlini qurashni xususan mana shu ikkita buyuk ne'mat bilan e'zozladi ularni ikrom qildi bu buyuk ne'matlar nima edi ne'matul amni va istiqror ne'matul g'ina vavaeamnu barqarorlik mamlakatda doimo tinchlik chunki harom deb turib o'sha joylarda qon to'kish harom deb hisoblab muqaddas bo'lganliglari uchun odamlar u joylarga hujum qilishmas urushmas edi xususan bu abraha o'sha payg'ambar alayhissalom risolatlaridan oldin ala abraha hujum qilgan o'shandagi bo'lgan hodisalardan keyin o'sha qushlar voqeasidan keyin odamlarda umuman uh, kabaga nisbatan xususan kabaga umuman makkaga nisbatan hurmat yanada ehtirom yanada kuchaydi endi u joylarda urush qilish tursin qattiq gapirish uh, o'sha yerda nimalandir o'ldirish maxluqotlarni hasharotlarni o'ldirish shunga o'xshash narsalar a, demak harom bo'ldi va bu bilan alloh taolo u joylarda demak amnu barqarorlikni yuzaga keltirdi boya aytganimizdek aytganimizdekoat tijoratlari tufaylik boylik va kengchilik ularga berildi mana shu ikkita ne'mat bilan nima qildi alloh taolo ularni siyladi o'shaning uchun ham sura karimani davomidabu baytni egasi parvardigorga ibodat qiling dedi shunday zotiki u atamahum min ju ochlikdan sizga itom qildi taom berdi ya'ni ochlikni yo'q qildi va amanahum min havf sizlarni xavfdan omonda qildi deb alloh taolo mana shu ikkita ne'matini surani oxirida zikr qildi endi sura karimani tafsiriga o'tadigan bo'lsak kurashning ilafi uchun ilof bu odatlanib qolish bir narsaga ko'nikib qolish ulfat bo'lib qolish o'sha narsani o'ziga muloyim munosib ko'rib qolishlik ilof bo'ladi ana shuning uchun ya'ni u u o'rganib qolgan narsalar nima edi ilaqishda va yozda rihla ya'ni safar tijorat safarlarini qilishga odatlanib qolishlari edi mana shuning uchun oyatni davomida keyin uni javobi keladi ya'ni shunaqangi bir ollohni bir ne'mati bor ekan shunga odatlanishgan ekan ana shu odatlanib qolganliklari uchun endi bu ishni qilishsin deb alloh taolo sura karimani davomida qolgan hukmlarni aytadi endi tafsirga kelsak kelsakiilafdag lom ya'ni bu illat sababini aytilmoqchi ya'ni o'rganib qolganliklari uchun nima uchun o'rganib qolganliklari uchun ana shu lom o'zidan keyingi fe'lga taalluqli lomdir ya'ni o'rganib qolishgan bo'lsa nima bo'ladi desa robba hadal deb turib ya'ni ibodat qilishsin bu baytning robbisiga shunchalik olloh ularga ne'matni berdi o'rganib qolishdimi endi ana shu o'rganib qolganliklari uchun endi nima qilisin ibodat qilisin deb keyingi fe'lga demak taalluqli bu lom uni sababi illati keyingi fe'lda yuzaga chiqadi va ma'nol ilof ilofning o'zini ma'nosi al ilfu val itiya ulfat bo'lib qolish odatlanib qolish degani yuqol alifar rajulu ara ilfan va ilafan masalan arab tilida bir odam bir ishga o'rganib qolgan bo'lsa alifar rajulu deyiladi uni maslari ilof ilf وألفه غيره إيلفان يعني بس كشين بنرسيج ورقة قيد ديسة منشيو سجلان إشلت هذا والمعنى معناش من أجل تسهيل الله على قريش وتيسيره لهم ما كانوا يألفونه من الرحلة في الشتاء إلى اليمن وفي الصيف إلى الشام كما قال تعالى رحلة الشتاء والصيف يعني الله تعالى قريش oson qilib qo'yganligi yengil qilib qo'yganligi o'zlari ulfat bo'lgan o'zlari o'rganib qolgan narsani juda yam oson qilib qo'yganligi uchun u o'rganib qolgan narsalar nima edi qishda yamanga yozda shomga safar tijorat safari qilish edi uh, ular shunaqa bunga o'rganishgandiki tijorat uchun safar qilar edilar turli xil yeguliklar va kiyim kechaklar olib kelishar edi borganda ham foyda qilishardi chunki yamandan olib kelingan narsani shomgacha ham olib borilganda yoki shomdan olib kelingandi yamanga ham olib ketilgan borishda ham kelishda ham foyda qilishavergan o'zi tijoratchilarni odati shunaqa bo'ladi bir tomondan foyda qilishni kamdan kam o'ylasa qolgan paytda doimo olib borganda ham bir narsa sotib qaytganda ham bir narsa olib kelishni reja qiladi ana shunaqa narsa bo'lgan va hum aminuna mutmainuna omonlikda xotirjamlikda mana shu ishlarni amalga oshirishgan biror kishi ularga yo'l to'sarlik qilib bir ozor berib yo'lda qiynamagan chunki bu bilar makka ahli muqaddas joylardan kelyapti degan nimada shunaqa olloh ularni qadrlarini ko'tarib qo'ygan لأن الناس كانوا يقولون هؤلاء ك... جيران بيت الله mana bu kishilar makka ahli alloh taoloni baytiga qo'shni bo'lishadi va sukkanu haramihi haramida yashashadi istiqomat qilishadi va hum ahluulloh ular ollohning ahli deyishardi liannahum vulatul kaba chunki kabaga bular egalik qilishadi ularga ozor bermang ularga zulm qilmang deb bir birlariga shunaqa uqtirganligi ta'limot berganliklari uchun yo'llarda ham xotirjamlik bilan omonda demak safar qilishar edi valamma ashabal fili alloh taolo fil ashoblarni halok qilgan paytda fi nuhurihim butun zararlarni ozorlarni o'zlariga qaytargandan keyin o'zlari maqsad kabani buzish edi balki o'zlari nima bo'lishi yakson bo'lib ketishdi shu voqeada fil qulub odamlarni qalbida makka ahliga bo'lgan muhabbat yoki daraja juda judayam kuchayib ketdi yanada kuchaydi oldin ham o'zi hurmat qilinardi endi bu voqeadan keyin ko'zini o'ngida bo'ldi mo'jiza sodir bo'ldi insonlarni ko'zini oldida mo'jiza sodir bo'ldi shuning uchun yanada demak hurmat ehtirom kuchaydi boshqa mamlakatlardagi amirlar yoki podshohlarni ularga bo'lgan ta'zimi ya'ni ularni ulug'lashi ularni hurmatlashi ehtirom qilishligi yanada shuning uchun o'sha manfaatlar tijoratlar ham juda manfaatlik foydali bo'la boshladi chunki odamlar tortishmasdan mollarni olib qolar yoki arzon narxda berib yuborishga harakat qilar mana shunaqangi voqealar sodir bo'ldi ja al ala qurash shuning uchun ham endi alloh taolo tomonidan minnat mana shu jihatdan kelyapti ya'ni olloh yani, berdia bu narsalarni bergan narsalarni ne'matlarni eslatib qo'yyapti tazkiruhum ni'amillahi Ta alloh taolo ne'matini eslatish mana shu tomondan bo'lyapti uh, Allohning haqida minnat salbiy ma'noga ega emas masalan insonni haqida bandalarni haqida minnat qilishlik salbiy uh, axloq hisoblanadi xulq hisoblanadi chunki minnat qilish bergan narsasini eslatib man sanga shunaqa yordam qilganman shunaqa narsa berganman esingdan chiqardingmi noinsof ekansan degan so'zlar haqiqatda bu insonni qalbiga ozor beradi va qilgan ishini eslatishlik o'zi pastkashlik hisoblanadi lekin alloh taologa u narsa salbiy bo'lmaydi sababi hamma ne'matni egasi o'zida ne'matni egasi hatto o'sha insonni minnat qilinayotgan insonni o'zini egasi ham kim alloh taolo shundoy bo'lgangandan keyin xuddi kibr uni haqida salbiy ma'no bermaganidek minnat ham alloh taoloni haqqida sal masalan mana olloh minnat qil desa g'alati tuyulmasligi kerakda qulog'imizga Ta alloh taolo minnat qilishga haqqi bor alloh taolo kibr qilishga haqqi bor butun kibr unga tegishli bandalarga tegishli emas haqqi yo'q bandani kibr qilishga chunki u kibr qilish uchun nima asosga ega yaratmagan bo'lsa yoki o'sha qilayotgan yaxshiligi o'ziniki bo'lmasa yoki kibrligi kibriga sabab bo'layotgan martabamidi yoki bir qanaqadir yutug'imidi ustunlik tomonimidi birortasi o'ziniki bo'lmasa o'shaning uchun uni haqida bandani haqida bu salbi. narsa salbiy narsa hisoblanadi salbiy xulq hisoblanadi ammo alloh taoloni haqida minnat ham kibr ham judayam unga loyiq qancha kibr qilsa arziydi qancha minnat qilsa arziydi chunki bandalar unutib qo'yyapti umuman unutib boshqa shaytonlarni yo'liga yoki allohga shirk bo'lgan narsalarni yo'liga qarab ketyapti albatta ularni bu yo'ldan qaytarishlik uchun ne'matlarni eslatadi va bunga haqqi bor bu minnat qilib eslatish nimaga uni tavhid qilishsin ya'ni allohni bir bilishsin va unga shukur qilishsin bergan ne'matlarga yarasha hamda aytishsin mana shu maqsadda alloh taolo minnat qilyapti ulardan minnat qilib bir manfaat olish ulardan bir foydalanib qolish maqsadida emas insonlarda minnat qilishdan maqsad bir eslatib manfaat olib qo'yish bo'ysundirish ta'zim qildirish yoki o'shanga yarasha bir narsa yaxshilikni olishlik uchun bo'ladi g'arazi shu bo'ladi alloh taolo bunaqa narsalarga muhtoj emas bandalar muhtoj bo'lgan narsalarga uchun bandalar nimaga muhtoj edi alloh taoloni bir bilishlikka muhtoj edi alloh taologa shukur qilib turib alloh taoloni yana boshqa ne'matlarga haqli bo'lishlik uchun muhtoj edi shuning uchun eslatyapti allohni o'ziga aslida kerak emas bu narsalar ay shuning uchun aytyapti shunday bo'lgach ya'ni sizlarga qishdagi yozdagi safarlarni yengil qilib qo'ygan shunga turib qo'ygan zotga endi falyabudu ibodat qilsinlar robba hazal bayt mana shu baytning robbisiga parvardigoriga ibodat qilsinlar ay al al azim jalil jalil azim bo'lgan alloh taologa ibodat baytil atiq bu qadim baytning parvardigori bo'lgan mana shunday sifatga ega bo'lgan zotga ibodat ular ibodatlarni mana shu olloh berib qo'ygan ularga katta berib qo'ygan ne'matlariga shukr o'laroq qilsinlar aynan ularni bu ne'mat bilan xosladi boshqalarga bermadi bu ne'matni endi mana shu joyda ozgina buni mulohaza qiladigan bo'lsak nimaga bunchalik bu tijoratni berib qo'yganligi qishda yozda safar tijoratini ularga yengil qilib qo'yganligi uchun bunchalik ko'p minnat qilinyapti yoki eslatilyapti deyiladigan bo'lsa aslida o'rganib qolinganligi uchun katta ne'mat tuyulmaydida bir narsa o'rganib qolinsa katta ne'mat tuyulmaydi masalan bizham mana o'sha koronavirusda uyda o'tirildi ko'chaga chiqmasdan uzatdi o'tirildi mana shunda biz ko'chaga chiqish ne'mati qanaqa ekanligi yor birodarlar bilan yaqinlar bilan ko'rishshlik ne'mati qanaqa ne'mat ekanligi odamlar bilan so'zlashish qanaqa ne'mat ekanligi hammasini ne'mat ekanligini tushundik masjidlarga borib ibodat qilib jamoatlar bilan ibodatlar qilish qanday ulug' ne'matlar ekanligi to'g'rimi ha, hammamiz shu narsani boshimizdan o'tkazdik tushundik ammo yuraverganligimiz uchun ilof bo'lib qolgan ilof degani ulfat bo'lib qoldi bizga odat bo'lib qoldi o'shaning uchun ne'mat deb ko'rmaymizda biz endi makkada ekin o'smaydi ekkan bilan qurg'oqchilik oftob jazirama oftob cho'l tog' toshlar bunaqa joylarda ekinlar o'smaydi masalan odatda bir narsalar o'sib chiqqandan keyin oldi sotti qilib yoki o'shani iste'mol qilib odamlar tirikchilik qiladi ayniqsa qadimda unaqa narsa bo'lmagandan keyin qanday yashaydi u joydagi odamlar alloh taolo shunaqangi bir nimani holatni yuzaga keltirib qo'ydiki butun dunyoni nimalari o'sha atrofdagilar hammasi keladi ziyorat uchun keladi kelgandan keyin nimalardir sotib olish kerak uyga olib ketishligi kerak o'shunaqa markaz qilib qo'ydi qishda yamanga borib olib kelishdi u yoqqa borib sotishdi yozda shomdan olib kelishdi mana shu bilan tirikchiliklari juda zo'r o'tadigan bo'ldi masalan o'zlaridan hech qanaqangi fazil yo'q bu joyda bir haligi tijoratni markazi bo'lishligi uchun qandaydir ishlar qilishgan emas faqat alloh taoloni mahzi ne'matidan mahzi rahmatidan bo'lyapti bu ishlar masalan mana bunaqa nimalar hozir ham bor masalan mana dubay shahrini hozir olib ko'radigan bo'lsak o'zida aytaylik neftdan boshqa hech narsa yo'q u neft tufayliham emas dunyoda tijoriy markazga aylanib qolgan alloh taolo o'sha dubay shahrini butun tijoriy kemalar boshqalar nima bo'ladi to'planadigan joyda qilib qo'ygan ya'ni arab yarim orolini bilamiz o'sha shimoliy amerika janubiy amerika yoki yevropadan nimalar kelgan kemalar nima orqali suvash kanali orqali o'tib o'sha dubay shahri atroflardan o'tib ketadi hindiston tomonlarga yoki indoneziya tomonlarga lekin u yo'lda bo'lib qolgan shunaqa yo'lda bo'lib qolganki endi tijoriy markaz qilishlik oson alloh taolo shunaqa ba'zi bir ne'matlarni berib qo'ydida ba'zi bir xalqlarga mana o'zbek xalqini olib ko'raylik oddiy o'zimizda biz o'zimiz o'rganib qolganligimiz uchun ba'zi narsalarni ne'mat deb bilmaymiz masalan xalqimiz judayam bir ajoyib boshqa joyda yo'q to'g'ri haligi boshqa tillarni bilgan bilmaganimiz uchun bizga boshqa joylarda yo'qdek tuyuladi lekin chuqurroq kirib borsangiz o'sha boshqa xalqlarni ichiga tilini o'rganib urf odatini o'rganib chuqurroq kirib boradigan bo'lsangiz yanada shu o'zbek xalqi boshqacharoq ekanligini tushunarsiz yani mehmondos bir biriga xushmuomala haromdan qo'rqadi umumiy olib qaraganda haromdan qo'rqadi dinni ushlaganda ham mayda ikir chikirlargacha mahkam ushlaydi juda yam mo'min qobil xalq birovga zarar yo'q lekin buni biz ko'raverganligimiz uchun biz ko'zimizga ne'mat bo'lib ko'rinmaydi yoki tabiiy bizni zaminimizdan o'sib chiqqan meva chevalar boshqani ko'radigan bo'lsak biz o'zimiz yeb o'rganib qolganimiz uchun ne'mat deb ko'rinmaydi ammo rossiyadan yoki amerikadan yoki hindistonmidi yoki misrmidi o'sha joylarni ki, kelib qolsa meva chevalarni lazizligi lazzatli ekanligi o'ta shirin ekanligidan hayratga tushadi lekin biz doimiy yeb iste'mol qilganligimiz uchun ya'ni bizda ilof borligi uchun biz bu unutganmiz ne'mat ekanligini shuning uchun olloh eslatib qo'yapti ilof bo'lgandan keyin ya'ni o'rganib odatlanib o'zimizga munosib ko'rib qolganingizdan keyin go'yo shunga man haqliman deb qolganingizdan keyin olloh shuni berishga go'yo bir burchlikdek tushunib qolinadida beryapti endi beryaptida rob bo'lgandan keyin beryapti degan holat kelib qolngan agar o'ylansa bo'lmasa umuman o'ylanmaydi ham shu ne'mat ekanligini tafakkur ham qilib ko'rilmaydi bu sura karima garchi o'sha makka ahliga olloh bergan ne'matni eslatib o'shaning uchun bunaqangi ne'matlarni egasiga ibodat qilish muhimligini uqtirgan bo'lsada lekin bundagi demak ta'limotlar bundagi demak iho e, deydi arablar ya'ni e, ishoralar bular hammasi bizga ham tegishli biz o'zbekistonlik musulmonlarga ham tegishli masalan o'ylab ko'raylik nimalarni bizga ilof qilib ya'ni juda yam odat bo'ladigan darajada ne'mat qilib bergan shundoq uhm ne'matni agar bilganimizdan keyin nima qilishlik kerak bo'ladi ibodat qilsinlar bo'ladi buni haqqiga buni evaziga endi robbilarini eslab ibodat qilsinlar lima fil kalami min mana shart bu kalomda shart ma'nosi ham bor qanday illam yabuduhu lisairi boshqa ne'matlarga ibodat qilishmayotgan bo'lsa masalan makka ahli min ajli ar-rihlatayn. mana shu ikkita safarga odatlanib o'rganib shundan manfaat olganliklar uchun ibodat qilsin, deyapti ikkita ne'mat o'sha ikkita tomonga safarni eslatyapti bo'lmasa boshqa ne'matlarni ham tiqilayotibdi alloh taoloni mana o'sha nimada ko'rdikku karantinda ko'rdik-ku, masalan oddiy nafas olish qanaqangi ne'mat nafas olish qana ne'mat ekan mayli bo'pti ularni unutgan bo'lsa insoniyat yoki boshqa qanchadan qancha o'sha jasaddan tortib butun atrof ofoqda alloh taolo berib qo'ygan ne'matlarni unutgan bo'lsa mana shu safarn o'zi uchun shu uchun ibodat qilsin ularda ko'rinayotgan eng zohir ne'mati shu boshqa ne'mat hammalarda hamma insoniyatda borlig uchun uncha ko'rinmas lekin makka ahlida hayratda qoladigan narsangiz hech narsasi bo'lmasa ham boy yashayaptiku hammag ko'rinib turibdi ular u joyda ya'ni shunday bir mamlakatda yashashadiki na ekin bor na sut bor ya'ni arablar shu la fiha la va zara deydi zar, deyde, zar sut ya'ni yilindagi sutni nazarda tutadi bu degani mol mulk bo'lmagan hech qanaqangi mol mulk bo'lishga arziydigan narsasi yo'q joyda yashashadi haqiqatda duo qiladilar ibrohim alayhissalom bolam bolalarimni zurriyotimni umuman ekin o'smaydigan mana shu joylarga tashlab ketyapman deb shularga bir mol ko'l rizq berging deb duo qilib ketadilar yani o'sha paytda ham shunaqa bo'lganda ibrohim layhissalomi davrlarida ham u tosh shu tog'dan iborat qup quruq cho'ldan iborat sahrodan iborat joylar bo'lgan bo'lgano'sha ne'matni yanada bo'rtirib ko'rsatib olloh taolo aytyaptiki allazi shunday zotiki u bu baytning robbisiga parvardigoriga ibodat qiling deyapti u shunday zotikiu zot ochlikda taom berdi va xavfdan omonda qildi ya'ni ki, u shunday ilohiyki u judayam qattiq ochlik ya'ni shiddatdan keyin ularga taom berdi va xavfdan keyin omonda qildi ya'ni shu payti o'sha joyda bo'lmasdan oldin ochlik shiddatlarini ham ko'rishgan odamlar o'shaning uchun yashamagan va uh, turli xil uh, dushmanlarni hujumi shunaqalarga ham duchor bo'lingan lekin endi nima qildi xavfdan omonda qilib qo'ydi hozir ham shunaqada mana hamma joylarda urushlar bo'ladi makka madinada uh, mana boshqa dunyoni boshqa joylarida bo'layotgan urushlar bo'lmaydi to'g'ri o'zinin ichki nimalar nizolari qanaqadir narsalar bo'lishi mumkin lekin uh, boshqa joylarga nisbatan makka madina ahli omonda ular safar qilishsa ham ammon omonlikda safar qilishganda hozir qadimda odamlar uh, masalan mana biz katta yoshi kattalar kishilarni hajga borganlarni hikoya qilib berishardi masalan o'tgan asrlarni boshlarida yo'llarda qaroqchilarga uchrab uh, talon taroj bo'lib qiyinchilik mashaqqatlar bilan borib kelishganda hajga lekin makka ahli u yoq bu yoqqa yurganda shunaqangi qiyinchiliklarga uchramagan joyi quddusiyati uh, tufayli la y biror kishi ularga daf qilib hujum qilib biror kishi ularga g'orat qilmaydi ya'ni hujum hujumlgi urush ochmaydi safar qilishganda ham uylarda o'tirganda ham mana shunday omonlikda yashashadiillah alloh taolo boshqa bir oyatda mana shu omonlikda yashashlarni ifodalab aytadiki uh, ular qaramaydilarmi ko'rmaydilarmi biz bu yerni omonda bo'lgan harom qildik ya'ni harom yerlar qildik qon to'kilishi harom bo'lgan joylar qildik vaholanki o'sha paytda ularning atroflaridagi odamlar doim talon tarojga uchrashardi qadimda kim kuchli bo'lsa o'sha yaxshi yashardida o'shaning uchun doim urushlar bo'lar yon atrofdagi imkoniyati bor boyligi bor joylarni talon taroj qilinar edi atrof shunaqa edi qaramaydilarmi shunga deydi alloh bi barakati davati abihim al ibrohim alayhissalom bu o'sha ibrohim alayhissalom bobolari ibrohim alayhissalom duolarining barakatidan edi qola robbi jal baladan u kishi ey robbim bu shaharni sen omon shahar eminlik shahri qilgin deb duo qilgandilar yoki boshqa bir joyda duolaridi oyatda keladi ya'ni samarot mevalardan ularni rizqlantirgin deydi vaholanki hech narsa o'sib chiqmaydi ammo butun dunyoni mevasi bor hozir ham shunaqa demak shunday bo'lgach qurash qabilasiga alloh taoloni ibodatda yakkalash vojib bo'lmaydimi shu ne'matiga yarasha alloh taoloni o'ziga ibodat qilishsa bo'lmaydimi ya'ni mana shunday buyuk iloh shunchalik unga ularga yaxshilik qilgan ilohga ibodatda uni yakkalashlari lozim bo'lmaydimi shunday zotiki u zot yana qaytaramiz ochlikdan taom bergan ochlik paytlarida xavf paytlarida omonda qilgan mana shu bilan sura karimani tafsiri tugadi biz bundan mulohaza qilib oladigan demak ma'noyimiz shuki bu garchi o'sha paytda payg'ambar alayhissalomni risolatlarga labbay deb javob qilmayotgan qurashga alloh taolo tomonidan minnat bo'ladigan bo'lsa hozirgi paytda hamma diyorlar hamma mamlakatlar ham o'zlariga boqishadigan bo'lsa alloh taolo minnat qiladigan qanchadan qancha nimalar bor alloh taolo berib qo'ygan ne'matlari bor ikrom qilib qo'ygan ne'matlar bor ana shuni mulohaza qilib bu baytni egasiga nima qilsinlar ibodat qilsinlar bu hammaga xitob garchi o'sha paytda aynan qurash haqida nozil bo'lgan bo'lsada qurash surasi deb nomlangan bo'lsada lekin qur'oni karimni hukmlari xos nozil bo'lgani bilan nima bor hukmlari omdir umumiydir keyin yana bir e'tiborga molik jihati jihatideyapi mana shu ikkita ne'mat bu judayam katta ne'mat hech esdan chiqarmaslik kerak ya'ni doim qorinni to'q bo'lishligi va omonda tinch omonlikda yashashlik buni shu holatlarni ziddini ko'rgan odamlar xalqlar juda judayam yaxshi bilishadi payg'ambar alayhissalom aytadilarkideydilar ki, ya'ni kim o'zini sirabida ya'ni oila a'zolari yo'lida hamma joyida omonda bo'lgan holatda tong otirsa masalan mana ertalab turamiz ishga kelamiz ishdan ketamiz hech kim yo'limizni to'smaydi bir joyga olib kirib qamab qo'ymaydi yoki qo'limizni urib sindirib qo'ymaydi nimaga san bu yo'ldan yuryapsan deyapti deb turib bunaqa holat bo'lmasdan xotirinjamlik bilan ishga boramiz kelamiz dam olish kunlari uzoqroqlarga borib dam olamiz chet ellarga borib safarlar qilamiz to'g'rimi demak mana shu hadisdagi birinchi nima bizda ko'rinyapti ya'ni butunlay oila a'zolarimizdan tortib hammamiz omonlikdamiz har bir uh, harakat sakonotimizda nimadamiz omonlikdamiz agar biror bu, yani, bir buni teskarisi bo'lgan hodisa bo'lsa butun ommaviy axborotlari zikr qiladigan darajada vahima bo'lib ketadi chunki bu judayam kam bo'ladigan hodisa bo'lganligi uchun qolgan payt nima ham doimo omondamiz ya'na jasadida sog'u salomat bo'lsa haqiqatda ishga keladigan darajada yoki bir joyga boradigan darajada sog' sa salomatmiz bir ish qilishlikka imkon beradigan darajada sog' sa salomatmiz mana bunga ishonmagan odamlar shifoxonalarga borsalar qanaqangi dardlarni chekiayotgan odamlar bor uni biz bilmaganimiz uchun bunda ham bizda ilof bo'lib qolganda o'rganib qolganmiz odatlanib qolganmiz demak ki ana shu jasadda ofiyatda bo'ladigan bo'lsa va uyida bir kunga yetadigan taomi bo'lsa deyaptilar payg'ambar aayhom bir kunga yetadigan taom bizniki yillarga yetadigan narsalarimiz bor uyimizna g'amlab qo'ygan yoki sotsak o'shanaqa taom bo'ladigan yegulik bo'ladigan bir kunlik yeguligi bo'ladigan bo'lsa go'yoki bu odamga dunyoni hamma eshiklari ochilib berib qo'yilibdi bu odamga qarang ne'matni faqat biz bilmaymiz odatlanib qolganmiz shunga ko'nikib qolganmiz uyimizda bir yillik yeguligimiz bo'lishligi doimo dasturxonimizda besh olti xil narsalar bo'lishligi kechqurungi birinchi ikkinchi ovqatlar qilinishligi mana shu narsa bizga odat bo'lib qolgan agar shu nimadan ozgina kamaysa ham norozi bo'lib uboramiz yoki uydagilarni xafa qilamiz yoki ko'chaga chiqib uh, norozi bo'lishni boshla gapirishni boshlabyuboramiz uh, man qiynalib qoldim yomon ahvolga tushib qoldim u bo'ldi bu bo'ldi deb vaholanki bir kunlik uyda yeguligi bo'ladigan bo'lsa deyaptilar bu odam qanaqa odam ekan butun dunyoni ne'matlari ustidan yog'dirib yuborilgan odam ekan payg'ambar alayhissalom shunaqa deyaptilar demak biz uh, bu sura karimadan oladigan yana bir manfaatimiz mana shu ne'matlarni o'ylashimiz kerak mulohaza qilishimiz kerak qanaqangi alloh taoloi ne'matlarini ichida yashayotganimiz va mulohazamiz natijasi nima bo'lishli kerakbay bo'lishi kerak mana shu baytni egasiga ibodat qilishlik bilan unga javob bo'lishligi kerak xulosamiz mana shu alloh taolo hammamizni mana shu olgan xulosalarimizdan manfaat oladigan va shunga amal qiladigan bandalardan qilsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh